HIV infeksiyasi yosh, jins, millat tanlamaydigan yuqumli kasallik hisoblanadi. Ayni damda yurtimizda kasallikni tarqalishiga qarshi kurash bo'yicha keng ko'lamda tadbirlar amalga oshirilmoqda. Sog'lom hayot sari birgalikda shiori ostida o'tkazilayotgan tadbirlarda siz ham faol ishtirok eting, kasallikni tarqalishiga qarshi kurash bo'yicha o'z hissangizni qo'shing. Yaqinlaringizga, do'stlaringizga HIV infeksiyasi profilaktikasi bo'yicha ma'lumot bering. Ushbu infeksiyaga xavfsiz, bepul bo'lgan tibbiy tekshiruvdan o'tishga yo'naltiring. HIV infeksiyasi bilan kasallanishni oldini olish uchun sog'lom turmush tarziga rioya qilish, oilaga sadoqatni ta'minlash, teri butunligini buziladigan har qanday muolajalarda xavfsiz tibbiy muolajalarni amalga oshirishimiz kerak. Bu sartaroshxona bo'ladimi, tibbiyot muassasalari bo'ladimi, ayollar salonlari va boshqa har qanday uy sharoitida ham bo'lishi mumkin. Mana shu kabi teri butunligini buziladigan muolajalarda xavfsiz yoki bir marotabalik asbob anjomlardan foydalanishimiz lozim bo'ladi. HIV infeksiyasi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot olish uchun OIDSga qarshi kurash markazining ishonch telefoniga murojaat qilib, malakali mutaxassislardan batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'lik eng katta boylik, uni asrash o'z qo'lingizda.